Bugun ta'lim boshqarmasi o'ziga yuklatilgan vazifani sidqidildan bajaradigan vaqt soat keldi. 84 ta odam ishlashi kerak. Shukrona nima ekanligini maktab targ'ib qilish kerak bolalarga. O'zini vatanini sevish kerak. Vatanini sevgan odam yaxshi o'qish kerak va shu yurtga kerakli qaro bo'lib yetishgariga qilish kerak. 3-chi ustozlar milliy forumida o'tgan o'quv yilida erishilgan yutuqlar va yangi o'quv yilida galdagi vazifalar belgilab olindi. Samarqand viloyati hokimi ishtirokidagi tadbirda viloyatning barcha tuman va shaharlaridan o'qituvchi va murabbiylar qatnashdi. Ta'kidlanganidek, keyingi yillarda ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan yangilanish jarayonlari bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olish ko'lamini kengaytirish, o'qituvchi kasbining mavqei va nufuzini oshirish, ta'lim jarayoniga ilg'or o'qitish uslublarini keng joriy etishga xizmat qilmoqda. Joriy yilda viloyatda jami 104 ta, shundan 4 ta yangi qurilish, 90 ta rekonstruksiya, 12 ta ta'lim obyektlari mukammal ta'mirlandi. Natijada 24 mingga yaqin yangi o'quvchi o'rni yaratildi. 2 ta xorijiy til va 1 ta kasb hunar o'rgatuvchi umumta'lim maktablari soni 80 taga yetdi. Joriy o'quv yilida viloyatga 20 nafar chet ellik o'qituvchilar jalb etildi. 8 nafar samarqandlik o'qituvchilar Fransiyada o'z malakalarini oshirdilar. Samarqandlik maktab o'quvchilarining respublika va xalqaro olimpiadalarda erishayotgan yutuqlari alohida ta'kidlandi. Biroq shu bilan bir qatorda sohada kamchiliklar ham ko'p, dedi viloyat hokimi Erkinjon Turdimov. Bugungi kunda viloyatda maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi boshqarmasi xodimlar soni 56 nafardan 84 nafarga ko'paydi. Ammo bu ko'rsatkich bilan nima o'zgardi? Ta'lim tizimida nimalar yaxshilandi, deb so'radi hokim. O'tgan o'quv yilida ta'lim sifatini oshirish maqsadida O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutining 6 nafar dekan va professor o'qituvchilari Payariq va Qutoriyo tumanlaridagi maktablarga biriktirildi. Bu hududlardagi maktab o'quvchilarining olimpiadalarda birorta ham o'rin olmaganligini ko'radigan bo'lsak, bu boradagi ishlar hali yakuniga yetmaganligidan dalolat beradi. Bugungi kunda ta'lim sifatini yanada yaxshilash, yoshlarni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash borasidagi ishlar muhim ekanligi ta'kidlab o'tildi. Milliy forum haqiqiy juda ham bir yaxshi, oshkora, shaffof ruhda o'tdi, ayniqsa tanqidiy ruhda o'tdi. To'g'ri, yutuqlarimiz o'zimizniki, lekin ana shu bugun kelib viloyatimizni ta'lim sistemasidagi faoliyati haqida juda ham ko'p bilimlarga ega bo'ldim. Qaysi maktablarimizda o'quvchilar oliy maktablarga o'qishga o'tmaganligini bu yerda guvohi bo'ldik. Qoloq maktablar, shu bilan bir qatorda juda ham yaxshi yuqori natijalarga erishgan maktablarimiz haqida viloyatimiz hokimi juda ham yaxshi fikrlarni aytdilar. Hammamiz buni o'rganib chiqdik. 2024-25 o'quv yilida ham bundan xulosa qilib, mana shu yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hammasini oldini oladi ustozlarimiz degan umiddaman. Tadbir doirasida alohida o'rnak ko'rsatgan o'qituvchilarga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi. Davlatova Iroda Shahrullayeva, Samarqand tumanidagi 39-chi maktabning tojik tili fani o'quvchisi. Bitta narsaga xursandman, mana bu yil 33 yilgi faoliyatim bo'lsa, 33 yil faoliyat olib borgan bo'lsam, har yili tuman, viloyat, respublikada har yili maqtov yorliqlarini olganman, esdalik sovg'alarini olganman har yili. Bundan juda ham xursandman. Mana shu yil 2024 yilgi o'quv yilimizda o'quvchim Ozodov Kamoliddin biologiya fan olimpiadasidan viloyatda 1-chi o'rinni egalladi. Xalqaro olimpiadalarda saralash bosqichlarida muvaffaqiyatli ishtirok etdi hamda xalqaro Ibn Sino olimpiadasida bronza medal sohibi bo'ldi. Toshib Alisher Kenjayevich, Qatag'on tumanidagi 48-chi maktabning matematika fani o'qituvchisi. Men Zarafshon Doirachilar to'garagida dars beraman. Doirachilar to'garagida hozir 70-ga 60-ga yaqin bolalar, yosh bolalar o'qiyapti. Bu to'garak bizdagi bolalar juda ham hozirgi kunda iqtidorli, yaxshi ko'rik tanlovlarda, xalqaro festivallarda faxrli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Men 19 yildan beri shu ansamblda rahbarlik qilib kelaman. Bu 19 yil ichida ko'p yutuqlarga erishganmiz. Har xil turli mamlakatlarda, davlatlarda bo'ldik. Yaxshi ishlashga harakat qilyapmiz. Shu bilan 3-chi ustozlar milliy forumi o'z ishini yakunladi.